Mana bir dona qoldi. Mana jonivor. Shu Herefordni Rossiyadan kelgan variantida onja. Hereford ham O'g'ara. o'ta baquvvat mol ekan, mana jonivor. Molni bo'yi ham 120, 25 de. 25. Bo'yi 120. 11 tutyapti. 112, 111. Katta belab qo'yavering. Buni baylab qo'yavering aka. Buni baylamasangiz hozir ham olib ketadi. Mana jonivor. 110 plyusda ya. 110 plyus onja. Qani? Mana. Oldilar. Mana keyin orqaga yurgizaylikchi, yurishini ko'r. Bormi 8 million 500 ming? Aka, ishqibozi. Jonivor. Ketdi, keyingisi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi kunda talab nimaga kuchli? Shved va российский оловпорода larga talab kundan kunga kuchayib ketyapti, akalar. Narx qimmatlab ketdi degan aka ukalarimizga mana shu video maxsus video. Videomizni diqqat bilan kuzatasiz. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qataqonsaroy qishlog'idamiz. Yana keyin Muxtorjon akamizni xonadonlarga yetib kelamiz, akalar. Bu yerda sotiladigan xunojinlar narx navosini qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz. Videomizni diqqat bilan tomosha qilasiz. Bitta bitta like tugmachasini bosib qo'yasiz. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa, avvalo uzr so'raymiz. Hafta kunimizga payshanba, 2026-yil 12 Assalomu alaykum, Oxunjon, keling. Martdamizmi, aka? Bormisiz? Assalomu alaykum, Oxunjon, ashaddiy obunachilar. Akalar, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xolasa, narxlar yo'lida bo'ladi. Narxlar avvalo yo'lida bo'ladi, akalar. Assortiment. Assortiment, Oxunjon. Bag'i bunaqa noyoblardan ham kelibdi-ya. Noyoblardan ham bor. Shu kimgadir qanaqa zo'ri kerak bo'lsa. Polvonlardan jonivorlar ko'ring, mana toza yuztaliklardan. Hop. Nechi bosh, aka, bugungi? Oxunjon, mana shu qoldi xolos, molimiz 7 dona. Kelgan narsa sotib qo'ydik. Ha, bor edi yana. Ha, bor edi. Mol 15 tacha molimiz bor edi, kelgan narsa sotib qo'ydik. Ulgurib qolibsiz, ha? Ulgurib qolibsiz, xudo xolasa, narxlar yo'lida, Oxunjon. Yo'lida bo'ladi. Ha. Qani, bismillah deb boshladi. Qaysidan birinchisi? Birinchisidan boshlaymiz, Oxunjon. Ketdi. Ma'lumotlar, yeb ichishi. Oxunjon, yeb ichishi, xudo xolasa, bir haftaga. Aha, bir haftaga kafolati bor. 120 ga olishaversin, Oxunjon. 120 ga jonivorlar. Mana. Qo'yilganmi yo hali Yo'q, Oxunjon. kuyikdimi, kuyikmadimi? Yo'q, bunaqasini haligi emas. Jonivor. Buzuq hali. Ha, hali bo'zak. Ha, qochma. Aha. Tayyor, aka, mabodo ehtiyot menga tayyoridan kerak ukam deganlarga mana tavsiya qilib ketaveramiz. Mana jon. Oxunjon, sovunmani ham olib turadi. Mana. Nima deyapti, akalar, ko'ring. Mana shu uchlari qop qorasi. Ular qop qorasidan. Jonivor. O'ta chiroyli narsa ekan. Xo'p, Oxunjon, narxini ham yo'lida qo'yamiz. Narxlari Xudo xolasa, insofsa, Oxunjon, biz ham sotib olganmiz. Ozgina foyda qilsak sotamiz, Oxunjon, buni. Boshimizga yostiq qilmaymiz, to'g'risini aytish kerak. Keyin bo'yi 120. Bitta akam yozib qo'yibdilar, o'tgan safar ham yozgan ekan. Aka, buni bo'yini aldab bo'lmaydi. Bu uyga borgandan keyin любой odam o'lchab oladi. Ha, bo'ylari 120. Akalar, bo'ylari 120. Kam emas, 121 mi anaqa? Aha. Beshovlari ham ketadi ya ichida. Beshov nuqta org'on. Yozda, akalar, dalaga hozir qoqib qo'yib qo'ysangiz ham bo'laverar ekan. Ha, olib qoqib qo'ysa ham o'sha o'zi qo'yaveradi ham. Uzun uzun qoqib qo'yadi, Oxunjon. Oxunjon, narxi. Narxi. O'tgan safargi 18,5 qo'yuvdik, ha. 18 ga ham bu, Oxunjon. 18. Ha. 18 million so'm. Ham kelgan, Oxunjon. Kelishiga qarab sotamiz. 18 millionga Samarqandgacha доставка qilib beraman, Oxunjon. Vodiygachi? Vodiyga bo'lsa qo'lda beraman. 17 million 700 ming so'm, chiroyli kami bor. Telefon qilsa ish bitadi. Yarim ekanda mo'ljalingiz. Yo, yarimga ham o'tib berasizmi? Vodiydan telefon qilsa 17,5 millionga o'tib beraman. Yana o'tib berasiz. O'tib beraman. Mana, Telefon akalar. qilsa. Telefon qilsalaring, xudo xohlasa yetkazib beriladi, akalar. Akalarim, 17 million 500 ming so'mga 17 million 500 ming so'm, Oxunjon, chiroyli kami bor. Kami bor. Endi Xo'p. mana busini qarang. Keyingisi, aka. Noyoqidan ta bu. Xuddi bir akamiz so'rovdilar menga, Bir 15 ta semiz 10 bo'lmasa ham, Bu qarang. ag'a ham baland. 123 ekan. Bu 23 ga ham olishaversin. Mana jonim. Moyoqlarni to'g'ri berib turing. Mana, akalar. Menga ariqroq bo'lsa ham suyalisidan kerak bunda, akalar. Ketdi. Ketdi, mana, Oxunjon, bizga. Kir. Shu. Bitta mehr talabi. Mehr talabi, puli ham arzonroqda, ha? Ya, puli ham arzon. O'ncha kelishiga qarab sotamiz. O'ncha 15 million ham yo'q. Xo'p, mana jonivor, turishini qarang mana. Картинка. Xo'p. 14 million 700 mingga доставка qilib beraman. Yarim qilaylik, bo'ldi. Bo'ldi, 14,5 millionga vodiy Hop. bo'ylab доставка. Bor. 14 million 700 mingga Samarqandgacha. 14 million 700 mingga Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha ketdi. 14 million 700 ming so'mga. Haligi почти bir xil duradi odamlar. Bu haliginde farqi bor, yetida. Ha, Birinchi yetida ham farqi bor, o'xuncha, jonida ham encha farqi bor. Lekin сорт i ikkovi bir xil, o'xuncha. Сорт lar bir xil. Ketgan xolos. Ostilariga ham baho berasiz, ostilari ham mana shu yaxshidan. Xo'p, keyingisi. Mana bu yerda ikkita qo'yib beramiz. O'xuncha bir 10 плюс olish. Shvedga qanaqa aka, zot gibridligi? Simmental shekilli, o'xuncha. Lekin zo'r ikkovi. Mana jon. Ikkitani bitta qo'yib beramiz. Ha, juplaymiz, ha? Uni qarang. Bu yurishini qarang. Jonivor. Voy. Nech? Bitta qattisar ekanlar, mana jon. Mana. Nima deyapti aka? Voy. Sog'lom ekanda. Ha, molla, o'xuncha, o'ta sog'lom. Ketdi. Bo'ylarni o'lchadingiz. O'xuncha biri 10 плюс olish, biri 12, biri 11 chiqyapti. Biri 12, biri 11. Yakka belab qo'yavering. Buni baylab qo'yavering aka. Buni baylamasangiz hozir ham olib ketadi. Mana jonivor. Biri 10 плюс da, ya? Biri 10 плюс, o'xuncha. Biri 10 плюс a ketdi. Bitta zo'r. O'xuncha bir joyga olsa narxini ham yo'lida qo'yamiz. Buni mol haqiqatdan o'ta chiroyli ekan. Mana uni qara. Qani, qani, qani. Ana uni qara. Voy, voy, voy. Sovg'anda ham maza qilib sovishadi. Bir paqir, bir paqir sovushaveradi. O'xuncha narxni eshiting. Hop, 17, 18 yo'q. Hop. 16 milliondan kami bu. 16. Bir joyga bo'lsa 16 millionga bittani tanlab olasiz. Bir joyga bo'lsa, o'xuncha, 15 million 700 dan bersa, xayri kami bor. Barakasini bersin. 31 yarim qilib ko'raylik, to'g'ri qilib, ha? 31 million 500 ming emas. Hop. Qarang, 31 millionga bo'ldi, xayriga o'tib beraman. Bar baraga. 31 million. Endi hozir 15 yarimdan. O'ta zo'rlar. Xo'p, 31 million so'm kami bor. 31 million so'm kami bor, telefon qilsa ish bitadi. Telefon qilsa, yana kam ko'si bor, yana Chiroyli kami bor. Murosa qilinadi. Mayda chuyda emas, chiroyligina kami bor. Akalar, keyingisi. O'xuncha yana bitta gibridi bor. Jon. To'rt ekan. Bir to'rt. Ikkiga olibsan. Bir ikkiga olishsin, ha? Jon. Ikkiga olibsan. Uyga borganda Puli o'lchaganda misol aka, mana shu bilan buni zoti deyarli bir xil bir bo'lsa xil, kerak. o'xuncha ikkovi. Bunga puli yetmaydigan akalarga mana akalar arzonroq variant. Jonivor. Mana o'xuncha bunday. Ketdi. Nima deyapti aka? Mana. Bormi ishqibozi jonivor? O'ta chiroyli. Oldin qarang. Oldilari yaxshi. Xo'p, ketdi. O'zigami? O'ziga. O'ziga. O'xuncha yo'lida qaytamiz. 12 million berishadi. 12 million. Ha. O'taylarmi? O'tamiz. 11 million 700 emas, 11,5 millionga vodiyga ketdi. 11 million 11 million 500 ga. 11 million 500 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, kami bor. Ya, kami bor, telefon qilsa ish bitadi, o'xuncha, xudo xohlasa. Telefon qilsa akalar, ha, ishini bitiramiz. Xo'p, ketdi. Mana buni olib qo'ying. Qani, qani. Mana hali kechqurun zo'rmi deyishyapti, so'rashyapti, to'g'risini aytish kerak. Olib beraylik hammanikini. O'xuncha mana bu yerda bitta zo'r odam bor. Mana. Bo'yi- Eng oxirisi. Bo'yi точно 90 ekan, o'xuncha. 90, ha. Biz 88 ga beramiz. Bu qara. Mana jonivor. Nima deyapti akalar? Mana. Bo'yina 88 ga beriladi, lekin pullari 88 emas, ish qilib. Xo'p, Pullari 88 emas, o'xuncha. Ha, ketdi. Juda o'ynoqlab turibdi ekan. O'ta zo'r. O'xuncha narxini o'ta yo'lida qo'yamiz. Necha pul qo'ydik? 88 ga ham bor. Ye. Hozir 8,5 millionga, o'xuncha, bo'ldi, vodiy bo'ylab доставка qilib beraman. Telefon qilishsa o'tib ham 8 million 500. 8 million 500 ming so'mga o'tib. Mana shu orqasini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Oldini ko'rdik, qani. Mana. Oldilar. Mana keyin orqa jicha yurgizaylikchi, yurishini ko'r. Bormi 8 million 500 ming? Aka, ishqibozi. Jonivor. Ketdi, keyingisi. Bir dona qoldi. Mana jonivor. Herefordni Rossiyadan kelgan variantidan, Oxunjon. Hereford ham O qara. O'ta baquvvat mol ekan, mana jonivor. Molni bo'yi ham 1,20, 25 de. Bo'yi 1,25. Bu aka dalada yurgan, a, anaqa yem ko'rmagan, a, yemlanmagan, a. Umuman yem ko'rmagan. Mana ostilari ham to'rto'z to'rjayda. 1,25. Yosh oyligini bilmadingizmi? Oxunjon, yosh oyligi 1 yasharga borib qolganman. 1 yasharga borib qolgan, a? 1 yasharga borib qolgan. Nechi pul qo'yib beramiz narxini buni o'zini? Oxunjon, yengil qo'yamiz. Shunchani yengil qo'ydik, buni ham yengil qo'yamiz. Narimonlarimiz yo'qib qolgan buni ichida, a? Ha, bo'yi katta lekin. Bo'yi ham katta ekan. Ko'ring. Mana jonivor. Oxunjon, yo'lida aytaylikmi? Hop, 30, 29, 28 ham yo'q. Hop. Qo'lni beraman. 26 million 500 ming so'mga Samarqandgacha доставка qilib beraman. Vodiydan telefon qilishsa, xayri kami bor. Bo'ldi, Baraka. Bitta ish qilamiz. 26,5 ga so'rashmay Samarqandgacha. Samarqandgacha Ketdimi? yetkazib beraman. Bo'ldi. 26 million Bor, 500 ming so'mga, hurmatli obunachilar, доставка si Samarqandgacha. Ishqiboz bo'lsa, 12 viloyatga ham ketdi. Kelishamiz. Hech qancha разница qilmaydi shu. Mana. Qoraqalpoqqa qilsa 500 ming разница Mana, qiladi. Заводский to'qol aka. Заводский to'qol. Xolos akalar, ha, bemalol, behijolat Mana buni ham telefon qilib. qarang. Mana busi ham zo'r mana. Oltita ekan, tag'i ham. Akalar, sigir qilmoqchi bo'lgan aka ukalarga tavsiya qilaveramiz, xudo xohlasa. Xo'p, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga umriga Alloh barakasini bersin. Laykni bosib, akalar, ukalar, xudo xohlasa, поддержка qilib turinglar, mol arzon bo'ladi. Bir akamiz so'radi, imo ochib qo'ygansiz aka. Bo'ldi. Ha? Hamma narsa ochib qo'yaman. Xo'p, musofirdagi akalarga WhatsApp ishlamayapti degan aslida ko'pincha. Shunga akalar 12 mi, 11 mi, 10 mi telefon qilishaveradi. 24 soat aloqadamiz. Ha, behijolat telefon qilaverasizlar. Xohlasangiz kelib tepasida lakasini tashlab beringlar akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga umriga Alloh barakasini bersin.